Bugun dasturimizda o'zganing plastik kartasidan pul yechib kelgan shaxsning siri fosh bo'ldi. Ichki ishlar vazirligi tomonidan Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanida sayyor qabul tashkil etildi. O'tgan hafta davomida respublikamizda 98 ta yong'in qayd etildi. Poytaxtimizning Yunusobod tumanida to'y kortejlariga qarshi reyd tadbirlari o'tkazildi. Assalomu alaykum. Toshkent telekanalida vaziyat ko'rsatuvi. Tafsilotlarga o'tamiz. Buxoro viloyatining Jondor tumanida yashovchi fuqaroning murojaatiga ko'ra, shu yilning 4-mart kuni noma'lum shaxs uning uyiga ochiq qolgan eshik orqali kirib, 6 million so'm pul, 1052 AQSh dollari, 400 Rossiya rubli, umumiy qiymati 10 million so'mlik 5 turdagi zargarlik buyumlari hamda 2 ta mobil telefonini o'g'irlab ketganligi haqida ma'lum qilgan. Ko'rilgan chora-tadbirlar natijasida ushbu jinoyatni Jondor tumani Kallazor qishlog'ida yashovchi 39 yoshli ayol kishi sodir etganligi aniqlanib, qo'lga olingan. Tergov ishlari davom etmoqda. Albatta, jinoyatga jazo muqarrar. Aytish kerak, turmushimizga yangi texnologiyalar kirib kelishi bilan o'g'rilikning ham qaysidir ma'noda elektron usullari paydo bo'lmoqda. Xususan bugun onlayn kartalar va elektron to'lov tizimlari haqida gap ketganda, bu ko'pchiligimizning mushkulimizni oson qilayotgani hech kimga sir emas. Bu tizimning rivojlanishi bilan birga undan qing'ir yo'llar orqali foydalanadiganlar soni ham ortib bormoqda. Banklar va onlayn to'lov tizimlaridagi xavfsizlikning kuchaytirilishiga qaramay, foydalanuvchilarning ehtiyotsizligi tufayli firibgarlar osongina o'z maqsadlariga erishib kelmoqda. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi matbuot xizmatining xabariga ko'ra, ana shunday pul o'g'rilaridan biri qo'lga olindi. Hozir shu haqda. Toshkent shahrining Mirzo Ulug'bek tumanida istiqomat qiluvchi 80 yoshli pensionerning bank plastik kartasidan pullar o'g'irlanayotgani aniqlandi. Oyma-oy nafaqa pullari kelib tushadigan plastik kartasida mablag'i kamayib qolayotganidan shubhalangan otaxon joriy yilning 7-mart kuni o'ziga xizmat ko'rsatuvchi bankka murojaat qiladi. Plastik kartasidan ko'chirma olganimizda shu ma'lum bo'ldiki, 2018 yil noyabr oyidan 2019 yil mart oyiga qadar muntazam ravishda pul mablag'lari PayMe tizimi orqali boshqa kartaga o'tayotganligi ma'lum bo'ldi. Shu muammolarni oldini olish maqsadida biz mijozlarga plastik kartalardan to'lovlar amalga oshirayotgan paytda PIN kod raqamlarini o'zligi terishligini va uchinchi shaxslarga bermaslikni tavsiya qilardik. Bank plastik kartasi hisob raqamidagi aylanma mablag'lar tekshirilganda undan boshqa bank mijozi bo'lgan fuqaroga 3 million 200 ming so'm miqdordagi pul mablag'lari o'tkazib olingani ma'lum bo'ldi. Mazkur o'g'irlikni sodir etgan shaxs esa otaxonga yordam bermoqchi bo'lgan tanishi bo'lib chiqdi. Huquq-tartibot idoralariga qilingan murojaatdan so'ng ushbu ishlarni amalga oshirgan shaxsga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atildi. 1993 yili tug'ilgan fuqaro Saydanov Sanat Soatovich o'zganing mulkini talon-taroj qilish maqsadida fuqaro 1939 yili tug'ilgan Rustamzoda Munavvar Ehson o'g'li nafaqa puli tushadigan bank plastik kartochkasi pulini 4 oy davomida ushbu pullarni bo'lib-bo'lib maydalab o'tkazib yuborgan. Pullarni u shaxsiy ehtiyoji uchun ishlatib yuborgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan Mirzo Ulug'bek tumani ichki ishlar organi faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 169-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan bo'lib, hozirda dastlab tergov harakatlari olib borilmoqda. Dastlabki tergov harakatlari davomida shu narsa ma'lum bo'ldiki, otaxon internet provider kompaniyalaridan biriga murojaat qilganda, uning televizorga internet sozlanmalarini yoqtirish bo'yicha maslahat olish maqsadida ushbu tashkilot ishchisi bilan tanishib qoladi. Ma'lum vaqtdan so'ng uning iltimosiga ko'ra uyiga kelib xizmat ko'rsatgan xodimga to'lovni terminal orqali to'lamoqchi bo'lgan otaxon plastik kartasini xodimning qo'liga tutqazganda xatoga yo'l qo'yayotganini hatto sezmay ham qoladi. В такой-то день попросил этот дед помочь с оплатами на интернет. В тот же день получилось так, что я зарегистрировал его пластиковую карту на свой телефон через соответствующее приложение. Ну и в течение какого-то времени вот периодически переводил деньги.
Mutaxassislar tomonidan Uzcard, Click, Payme kabi tizimlar orqali amalga oshiriladigan to'lov usullari mutlaqo xavfsiz deb e'tirof etiladi. Ammo bank plastik kartangizning maxfiy paroli va PIN kodini kimningdir qo'liga tushib qolishidan ehtiyot bo'lmasangiz, har qanday dastur ham sizning pullaringizni himoya qilishga ojizlik qilib qolishi mumkin. Shaxsiy plastik kartangizga SMS xabarnomani yoqish amaliyotlarini albatta o'zingiz ishtirokingizda amalga oshirishingiz talab etiladi. Bu jarayonlarda ehtiyotkor bo'lmasangiz, hamyoningizni kissavur o'marib ketganidek, plastik kartangizdagi pullarni ham firibgarlar turli yo'llar bilan o'zlashtirib olishlari mumkin. Xalq bilan muloqot, ular dardiga quloq tutish, yurt tinchligi va fuqarolar xavfsizligini ta'minlashning muhim shartidir. Ichki ishlar vazirligi tomonidan Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanida tashkil etilgan sayyor qabulda hudud aholisining murojaatlari tinglandi. Hozir shu haqda. Fuqarolar qabulini namunali tashkil etish, aholi tomonidan bildirilayotgan takliflarga e'tiborni kuchaytirish, murojaatlar bilan ishlashda qonun talablari buzilishining har qanday ko'rinishlarining oldini olish va ularning bajarilishi uchun mas'ul bo'lgan davlat organlari, mansabdor shaxslarning mas'uliyatini oshirishga alohida e'tibor qaratilmoqda. O'tkazilayotgan qabul jarayonlarida Ichki ishlar vazirligi, sektorlar rahbarlari, korxona va tashkilotlar mutasaddilari yuzma-yuz bo'lib, ularning ariza va shikoyatlari, murojaatlari o'rganib chiqishyapti. Yuqori Chirchiq tumanida tashkil etilgan sayyor qabulda 53dan ziyod ariza va murojaatlar tinglandi va ularning yechimini topish yuzasidan zarur chora-tadbirlar belgilandi. Murojaatlarning aksariyati uy-joy, ish bilan ta'minlash, dehqonchilik qilish uchun yer maydoni ajratish masalalarida bo'lib, fuqarolarga shu joyning o'zida mutasaddilar tomonidan yo'l-yo'riq va tushuntirishlar berildi. Albatta, birgina qabulda butun muammolarni hal etish mushkul. Shu bois hududlarning ishchi guruh a'zolari uyma-uy yurib, aholi muammolarini o'rganib chiqishmoqda. Uchrashuvlar esa viloyatning har bir tuman va shaharlari kesimida tashkil etilmoqda. Joylardagi sayyor qabullar ko'rsatmoqdaki, aksariyat muammolar bandlik, ishga joylashish bilan bog'liq. Sektorlar kesimidagi bu ishlar davom etmoqda. O'z yechimini kutayotgan masalalar ko'p. Birgalikda va hamjihatlikda ularga yechim topilmoqda. Dasturimizni yo'l harakati xavfsizligiga oid xabarlar bilan davom ettiramiz. Toshkent shahar ichki ishlari bosh boshqarmasi tomonidan sinov tariqasida 5ta patrul avtomobillarida bekat qoidalarini buzishni avtomatik qayd etish tizimi ishga tushirildi. Ular to'xtash taqiqlangan yo'l belgisini e'tiborga olmagan haydovchilarni qayd etib boradi. Qoida buzarlarga doir ma'lumotlar onlayn tarzda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasining kompyuter tizimiga kelib tushadi. Yo'l harakati qoidasini buzganlikni tasdiqlovchi hujjat esa haydovchining uyiga xat shaklida yuboriladi. Toshkent shahrini respublikamizning boshqa hududlari bilan bog'lovchi avtomobil yo'llarida tezlikni belgilangan me'yordan oshirib harakatlanadigan haydovchilar uchrab turibdi. Toshkent viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi ma'lumotiga ko'ra, shu kungacha poytaxtimizdan o'tadigan yo'llarda maxsus avtomatlashtirilgan fotoradarlar yordamida onlayn tarzda 1275 ta tezlikni oshirish holati aniqlangan. Ular orasida belgilangan tezlikdan ortiq harakatlanib, eng kam ish haqqining 9 barobari, ya'ni 1 870 570 so'm miqdorida jarima belgilangan haydovchilar ham mavjud. Bu qoidabuzarliklar to'g'risidagi ma'lumotlar O'zbekiston pochtasining ma'lumotlarni qayta ishlash markazi orqali qoidabuzarlik sodir etgan haydovchi va yuridik shaxslarning manziliga pochta orqali jo'natildi. Yo'l qoidasi umr foydasi degan naql bejiz aytilmagan. Zero sizning harakatingiz o'zgalar hayotiga xavf solmasligi kerak. Bilib-bilmay kimningdir bevaqt o'limiga yoki nogiron bo'lishiga sababchi bo'lib qolishni hech kim istamaydi. Biroq hayot yo'llari doim ham tekis emas. Jinoyat ishlari bo'yicha Toshkent shahar Yashnobod tuman sudida ayni holat bilan bog'liq ma'muriy ish ko'rib chiqildi. Yo'l harakati qoidalariga amal qilmasliklari sabab avtomobil boshqaruvchilari ko'plab noxushliklarga duch kelishlari turgan gap. Bir qaraganda arzimagandek ko'ringan xatti-harakatlar ortidan turli muammolar, jarima to'lash kabi holatlar oilaga moddiy zarar keltirishi bor gap. Ma'muriy ishlar bo'yicha Yashnobod tuman sudi tomonidan o'tkazilgan sayyor sud majlisida avtohalokat bilan bog'liq ma'muriy huquqbuzarlik ishi ko'rib chiqildi. Hurmatli sudya, 22 fevral kuni kech soat 6:15 atrofida avtohalokat sodir bo'ldi. Oldinda
Lasetti rusumli avtomobil keskin tormoz berganligi sababli uni orqasidan avto to'qnashuv sodir qildim. Dan xodimlarini ish choralariga ko'ra ayb menda topildi. Qilgan ishimdan afsusdaman. Toshkent shahar ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi tomonidan aniqlangan holatga ko'ra, haydovchi Mo'min G'ulomov o'ziga tegishli yuk avtomobilini boshqarib borayotganida yo'l harakati qoidalarining ba'zi talablarini buzgan. Ya'ni haydovchi o'zidan oldinda harakatlanayotgan transport vositasi keskin tormoz berganda to'qnashib ketmaslik kafolatini beradigan oraliq masofani saqlamagan. Natijada Lasetti rusumidagi avtomobilga shikast yetkazgan. Lasetti rusumli 011085 DB rusumli avtomashinaga to'liq 61357 so'm moddiy zarar yetkazilgan. Baholatish uchun 200 ming so'm amalga oshirilgan. Moddiy zarar to'langan? To'langan. Pul ajratganmisiz siz? Mahalla idorasidan iltimosnoma bilan kelibdim. Agar shuni taqdim etmoqchiman, agar iloji bo'lsa shuni yengillashtirib berishingizni so'rayman. Ma'muriy bilan. Sud jarayonida barcha holatlar sinchkovlik bilan o'rganib chiqildi va qaror qabul qilindi. G'ulomov Mo'minjon G'ayratjon o'g'li, siz ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 133 moddasi bilan aybdor deb topildingiz. Va sizga ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 33 moddasini qo'llab, eng kam ish haqini 2 barobar miqdorda jarima tayinlaydi. Yo'l harakati qoida buzarliklari haqida gap ketganda, to'y kortejlariga to'xtalmay iloji yo'q. Zero bugun yo'llarni to'ldirib, boshqa harakat ishtirokchilariga xalaqit berib, ovoz kuchaytirgichli signallarda yo'l harakati qoidalarini buzib harakatlanayotgan mashinalar karvoni uchrab turibdi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan o'tkazilgan reyd tadbirlarida ana shunday qoida buzarlar qo'lga tushdi. Yo'l patrul xizmatidan inspektor Dehqonov. Salom. Yaxshimisiz? Bezida qo'ymadimmi? Yo'q, yo'q. Bezida qo'ygan bo'lsa men bir o'zim. Chetroq qo'ysa bo'ladimi, boshqa? Yo'q, chetda turamiz. Haydovchilik guvohnomasi taqdim eting, marhamat. Joriy yilning 2-aprel kuni poytaxtimizning Yunusobod tumanidagi Amir Temur va Osiyo ko'chalari chorrahasi kesishmasida jami 4 ta Range Rover rusumli avtomashinalar guruh-guruh bo'lib harakatlanib kelayotgan vaqtda yo'l patrul xizmati inspektori tomonidan to'xtatildi. Boisi ular yo'l harakati qoidasi hamda orqa tomondagi transport vositalari haydovchilariga noqulayliklar tug'dirgan. Ushbu qoida buzar haydovchilarga nisbatan ma'muriy bayonnoma tuzildi. Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 129 moddasiga asosan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirildi va tegishli choralar ko'rildi. Unga asosan har bir haydovchiga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 129 moddasiga asosan eng kam ish haqqini 2 barobardan jarima miqdori to'lanadigan bo'ldi va haydovchilarga tegishli chora ko'rildi va ogohlantirish va profilaktika suhbat o'tkazildi. Guvohi bo'lganingizdek, qoidabuzarlarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy kodeksining 129 moddasiga asosan ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risidagi bayonnoma rasmiylashtirildi. Agar ana shunday holat takrorlansa, u holda jazo og'irlashadi. Shuningdek, qonunga bo'ysunmagan haydovchilar haydovchilik guvohnomasidan mahrum etilishi ehtimoldan xoli emas. Shu o'rinda haydovchilarga eslatib o'tmoqchimiz, yo'l patrul xizmati xodimlari poytaxt ko'chalarida tartib saqlash va xavfsizlikni ta'minlash uchun tunu kun xizmat olib borishmoqda. Yong'in xavfsizligi qoidalariga rioya qiling. Bugun bunday ogohlik da'vatlari bot-bot quloqimiz ostida jaranglamoqda. Lekin afsuski unga doim ham amal qilinmayapti. Aks holda yong'in bilan bog'liq noxush hodisalar qayd etilmas edi. Hozir e'tiboringizga havola etiladigan tasvirlarda yong'in xavfsizligi qoidalariga bepisand bo'lishning ayanchli oqibatlari aks etadi. Shu yilning 25-mart kuni Qoraqalpog'iston Respublikasining Nukus tumanida joylashgan Taktau ko'chasi 8-uydagi molxonada yong'in sodir bo'ldi. Voqea joyiga 2 ta yong'in o'chirish ekipaji jalb etilib, ularning tezkor harakatlari natijasida yong'in bartaraf etilgan. Yong'indan 100 kvadrat metr maydon saqlab qolinib, uning yashash uyiga o'tib ketishi hamda fuqarolarni tan jarohati olishlari yoki halok bo'lishlariga yo'l qo'yilmadi.
Yong'in oqibatida 8-chi uyda yashovchi fuqaro Uzoqovning uyidagi molxonaning 60 kvadrat metr maydonida va uning qo'shnisi fuqaro Janabayevaning uyidagi molxonaning 30 kvadrat metr maydonida tom qismlari va u yerda saqlanayotgan xashak yong'indan zarar ko'rgan. Ayni paytda yong'in sababi aniqlanmoqda. 25 mart kuni Surxondaryo viloyati Sherobod tumani Galaguzar mahallasi Daxna ko'chasi 43 uyda yong'in sodir bo'lgan. Voqea joyiga 2 ta yong'inni o'chirish ekipaji safarbar etilgan va yong'indan uyning 112 kvadrat metr maydoni saqlab qolingan. Yong'in oqibatida uyning 20 kvadrat metr maydondagi tomi, shifti va uy jihozlariga zarar yetgan. Ayanchlisi, ushbu yong'inni bartaraf etish vaqtida uy egasi 36 yoshli fuqaroning kuygan holdagi jasadi topilgan. Hodisaning taxminiy kelib chiqish sababi uy egasining mast holda sigaret chekib uxlab qolishi natijasidir. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv olib borilmoqda. 27 mart kuni Xorazm viloyati Yangariq shaharchasi Beruniy ko'chasida joylashgan 14-chi uyda yong'in sodir bo'ldi. 5 daqiqa ichida voqea joyiga yetib borgan yong'in o'chiruvchilarining tezkor harakatlari natijasida uy egasining 81 yoshli onasi yong'indan qutqarib qolingan hamda uyning 100 kvadrat metr maydoni saqlab qolingan. Shunga qaramay, 5 ta jangovar bo'linmalar yetib borganda imoratning asosiy tom qurilish konstruksiyalari yonayotganligi ma'lum bo'lgan. Yong'in oqibatida uyning 150 kvadrat metr maydonida tomi, shift qismlari va uy jihozlari yonib zararlangan. Hodisaning taxminiy kelib chiqish sababi uydagi elektr maishiy texnikasi simlaridagi qisqa tutashuv. 27 mart kuni Toshkent viloyati Ichki ishlar boshqarmasi yong'in xavfsizligi boshqarmasining kuch va vositalarini boshqarish va muvofiqlashtirish markaziga Chirchiq shahri Bobur mahallasi Mashal ko'chasidagi 17-chi uyda yong'in sodir bo'layotganligi haqida xabar kelib tushgan. Voqea joyiga zudlikda 6 ta yong'in o'chirish ekipaji jalb etilgan. Yong'in o'chirish bo'linmalari ko'rsatilgan manzilga yetib borgan vaqtida uy ochiq olanga bilan yonayotganligi ma'lum bo'lgan. Ko'rilgan tezkor harakatlar natijasida yong'in bartaraf etildi. Yong'in oqibatida 200 kvadrat metr maydonda 17-chi uyning tomi, shifti va ichki jihozlarga zarar yetgan. Umumiy hisobda uyning 100 kvadrat metr maydoni yong'indan saqlab qolingan. Ayanchlisi, yong'in paytida shu uyda yashagan 8 nafar oila a'zolaridan 4 nafari, ya'ni 33 yoshli fuqaro, uning rafiqasi hamda 2 nafar 8 va 12 yoshdagi farzandlari vafot etgan. Hozirda mazkur holat yuzasidan tergovga qadar tekshiruv o'tkazilib, yong'in sababi aniqlanmoqda. 1 aprel kuni soat 9 dan 12 daqiqa o'tganda Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yong'in xavfsizligi boshqarmasi, yong'inni o'chirish, kuch va vositalarini boshqarish va muvofiqlashtirish markaziga, poytaxtimizning Yashnobod tumani Toshkent xalqa aylana yo'li ko'chasi 39-chi uyda joylashgan avtomobillarga yoqilg'i quyish shoxobchasi qarshisida turgan Epica rusumli avtomobil yonayotganligi haqida xabar kelib tushgan. Xabar asosida 2 ta yong'in o'chirish ekipaji jalb etilgan. Bo'linmalar 2 daqiqa ichida voqea joyiga yetib borib, yong'in o'chirilgan. Yong'in oqibatida avtomobilning motor qismi yonib zararlangan. Tan jarohati olgan yoki halok bo'lganlar yo'q. Yong'in kelib chiqishining taxminiy sababi avtomobilning motor qismi elektr simlaridagi qisqa tutashuv. Shu o'rinda statistik ma'lumotlarga e'tiboringizni qaratsak, Ichki ishlar vazirligi yong'in xavfsizligi bosh boshqarmasi ma'lumotlariga ko'ra, o'tgan hafta mobaynida respublikamizda jami 98 ta yong'in qayd etildi. Ushbu yong'inlarda 4 nafar fuqaro halok bo'lgan. Ko'rilgan tezkor harakatlar natijasida binolarda sodir bo'lgan yong'inlarda 4736 kvadrat metr maydonda qurilish konstruksiyalari saqlab qolingan. Yong'inlarning 71-tasi yashash uylarida, 9-tasi tadbirkorlik subyektlarida, 5-tasi avtomobillarda, 1-tasi transformator podstantsiyasida va 3-tasi boshqa obyektlarda sodir bo'lgan. Shuningdek, 9-tasi ochiq maydonlardagi shoxshabba va chiqindilarning yonishi bilan bog'liq. Yashash uylarida sodir bo'lgan yong'inlarning 9-tasi, ya'ni 12.6% ushbu uylardagi yordamchi va xo'jalik bino xonalarida sodir bo'lgan. Shular bilan bir qatorda shuni ma'lum qilamizki, o'tgan hafta Toshkent shahrida 17 ta yong'in qayd etildi. Ularning 7-tasi, ya'ni 41.1% ochiq maydonlardagi shox-shabba va chiqindilarning yonishi bilan bog'liq.
Yong'in xavfsizligi xizmati xodimlari tomonidan respublikamizdagi mahallalarda va aholi turar joylarda hamda ta'lim muassasalarida sodir bo'lishi mumkin bo'lgan yong'inlar, gaz va havo aralashmasining chaqnashi, fuqarolarni is gazdan zaharlanishi va boshqa noxush holatlarni oldini olish maqsadida tushuntirish va targ'ibot tadbirlari olib borilmoqda. Ana shunday tadbirlarning biri Chirchiq shahridagi 25-chi umumta'lim maktabida bo'lib o'tdi. Chorshanba yong'inlar profilaktikasi kuni munosabati bilan o'tkazilgan tadbirda umumta'lim maktabining o'quvchi va o'qituvchilari maktab hovlisiga jam bo'lishdi. Tadbir avvalida o'quvchi yoshlarga yong'in o'chirish avtomobili, uning taktik texnik xususiyatlari, unda jamlangan asbob-uskunalar, qutqaruv moslamalari haqida ma'lumot berildi. Tadbirning ikkinchi qismida maktab o'quvchilari bilan birgalikda yong'in xavfsizligiga rioya etish, yong'in sodir bo'lganda undan himoyalanish va yong'in vaqtida harakatlanish usullari, birlamchi yong'in o'chirish vositalaridan foydalanish qoidalari, inson hayoti uchun juda xavfli bo'lgan is gazi, uning xavfli omillari, undan himoyalanish uchun ko'riladigan chora-tadbirlar va yo'l-yo'riqlar xususida tushunchalar berildi. Shuningdek, yoshlar orasida ko'p uchrayotgan pirotexnika vositalaridan foydalanish holatlari, uning zararli oqibatlari, bu illatlarga qarshi qo'llaniladigan jazo choralari misollar orqali o'quvchi yoshlarga tushuntirildi. Hozirgi kunda sodir bo'layotgan yong'inlar, ularning oqibatida kelib chiqayotgan moddiy zarar, insonlarning kuyish tan jarohati olishi haqida mutaxassislar o'quvchilarga zarur ma'lumotlarni berishdi. Targ'ibot tadbiri o'quvchilar uchun yana bir tomoni bilan ham maroqli bo'ldi. Shu kuni ular yong'inni o'chirishda ishlatiladigan asbob-uskunalar bilan yaqindan tanishishdi. Maxsus kiyimlarni kiyib ko'rish, yong'in o'chirish avtomashinasining ishlash tartiblari bilan yaqindan tanishish imkoniyatiga ega bo'lishdi. Bu esa albatta ular orasidan kelajakda jasur yong'in o'chiruvchilar yetishib chiqishiga turtki bo'lsa ajab emas. Bizda hozircha shular: hafta davomida jamoat tartibini saqlash, jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish, fuqarolar tinchlik osoyishtaligini ta'minlash, yong'in xavfsizligi, favqulodda sodir bo'lishi mumkin bo'lgan vaziyatlarning oldini olishga qaratilgan tezkor chora-tadbirlar tafsilotini biz bilan vaziyat dasturida kuzatib boring. Yana efir orqali ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.